Bugungi kunda ba'zi bir akaga, ba'zi bir holatlarda ukaga qanaqadir Alloh imkoniyat beryapti, ishlari yuryapti, yaxshi, tuzuk. Yo akasi yo ukasi ishi yurmayapti, yo nimadir holat, yo kasal, yo nimadir nimadir. Nima emish? Qachongacha qilaman? O'lguningcha qilasan. Qilasan. Chunki sen долженsan. Sen majbursan. Chunki Robbing aytdi buni. Qil, beradi. Saxovat bobida aytganimizda aytdiki, hadis har tongda 2 farishta tushadi, o'zi farishta ko'p tushadi. Именно shu ish uchun alohida 2 ta farishta tushadi. Biri aytadi: "Ey Alloh, berganga ber." Ikkinchisi aytadi: "Ey Alloh, bermaganga talofat berdirkan." Ey pishiqlar, ayniqsa bugungi bobimiz bo'lgan yaqin urug'iga, yaqin aka, uka, opa, singillariga pishiqlar bilib oling. Ikki farishtani duosi ijobat bo'lgan. Ikki farishtani duosi aniq ijobat. Berganga ber deyaptimi? Bu ijobat bo'lgan. Bermaganga talofat ber deyapti. Ketadi molingiz. Mol deganda boqadigan molni aytmayapman men. Arablarda mulkni mal deydi. Al mal val banun zinatul hayati dunya deydi Alloh Qur'onda. Al mal bu degani qiymatga ega bo'lgan narsangiz. Val banun farzandlar. Zinatul hayati dunya bu dunyoni ziynati xolos deydi.